Chopar Krisaning sayohatlari. Begzo PUBG Mobile kanali taqdim etadi. 3-qism. Sarbo ovoz berdi. Voy, menga nima bo'ldi o'zi? Voy, yomonam tushdim-da. Voy, onam aytardilar, tez yurmagin bolam deb. Mana dabdalab chiqib o'tiribdi endi. Hamma joyim rasvo bo'ldi. Endi скорый chaqirish ham pul. Расход ga qolib ketdim-u. Yo'q, скорый ga qilsam расход, militsiya chaqir, protokol to's, undan ko'ra Alishga telefon qilib qo'ya qolaman. U mani olib ketadi. Alish! Kattasan Krisa! Alish! Nomard ovqat olib kel! Alish! Ye, Tohir, jigar, senga nima bo'ldi? Voy, nimalar qilyapsan? Va, battar bo'l. Ha, shu kunlarni kutuvdim. Battar bo'l, battar bo'l. Ha, o'lib ketmaysanmi manga desa, yo'qol, isqir jallod. Эх, это настоящий узбек. O'zbek bir-birini ga pichoq tiqishga, usta va o'chkinga yordam bermaydi. Agar yordam beradi deb o'ylagan bo'lsanglar, sizlar xato o'ylagansizlar. Voy, yaqin o'rtog'im ham chopib yubordim-u. Endi nima qilamiz? Voy, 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 yo'q, nima bo'lyapti? Voy. Voy, biz o'qib tushyapti, qochish kerak. Qochib qol. O, как раз. AVMmi? Ya, yo'q, jinnimisan? Kalashnikku. O, mana bitta гнида. Uni o'ldirish kerak. Ha, qimirlamay tur, bizani bildirib qo'ysan hozir. Voy, ana bildirding. Bolamdan bo'lgali o'shancha qilganim o'shancha qilganim ko'p. Jallodlar, sallashyotasanlar, chiqib bu yoqqa, isqirtlar, yashirinmalaring. A, mayli, otishma bo'lsa otishma-de. Paq, paq, ma, ma, o'lib ket, va, o'l. Stop bola. Agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va ishonchli UC xizmati kerak bo'lsa, Begzo UC xizmatini tavsiya etamiz. Negaki Begzo UC xizmatidagi narxlar shu qadar arzonki, hattoki bu UC narxlari sizning tushingizga ham kirmagan. UC ni qayerdan xarid qilib olamiz a? Degan savolingizga javob, mana shu videoni описание sida ссылка bor. Mana shu Begzo UC xizmati Telegram kanali, ya'ni Telegram kanali Telegramda joylashgan. O'tinglar, obuna bo'linglar va aksiyadagi UC larni sotib olinglar jigarlar. Hammaga omad. Alisher, nima qilsak bo'ladi buni? Voy, drop. Biz kutgandik. Biz yoshlar kutgandik, bilgandik mana shunday o'zgarishlar bo'lishini, lekin Oy, samolyot o'zini qumalog'ini tashlab ketdi-yu. Nima endi bizni мусорка titamizmi? O, мусорка bu yaxshi narsa, lekin soqqa qilsa bo'ladi. Oy, biram omadliman-de. Как раз mani oldimga tushyapti-yu. O, yeah. Oy, Tohir, endi o'yla, nima qilasan? O, ye, bir boshdan titishni boshlaymiz. O, birinchisiga, o, yomon emas. O, yaxshi. Endi bularni kuni bitdi. Ha, bu yoqqa kellaring jallodlar. Birinchi bo'lib san manga boya tashlaganmiding? Ma. Voy!